Mana bu kofta, yubka. Такой chiroyli ekan. Ustingizda yo'qdek turar ekan. Ancha bo'ldi yubka kiymaganimga. И koftasi. Bitta yasinchiq kelib qoldi mayli. Mana. Miss Dior deb yozilgan. Yasin? Sen ham kiyimlarni shu yerda bitta sessiya qilsak bo'larkan? Вот, вообще chiroyli ekan. Yupqagina mazza. Bu mana bunaqa двойка. Orqalari ham bek o'tirar ekan, kenggina. Mana bitta замок lari ham bor. Rangi ham chiroyli ekan, bahoriy. Вообще chiroyli. Вот. Yenglari ham uzungina. Hozirgi havoga zo'r ekan mana. Hop, bu keyingi kiyimimiz bunaqa спортивка. Mana bu ham bunaqa bekitib turar ekan и mana bu yerda замок li, mana полностью yechiladi. Yengi bunaqa резиновый. Вот, kenggina, вот, juda ham chiroyli. Materiali ham yumshoqqina. Такой rangi.